assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh bugun sizlar bilan tahorat olishni birgalikda o'rganamiz tahorat olishdan oldin ollohni eslab bismillahni aytamiz so'ng uch marotaba yaxshilab kaftlarimizni yuvamiz va albatta suv barmoqlarimizni oralariga yetib borish kerak mana shunday keyin uch marotaba suvni og'zimizga olib yaxshilab chayqaymiz buni madmada deyiladi so'ng 3 marotaba suvni burunga olib keyin uni chap qo'li bilan qoqib chiqaradi buni istin istinshoq va istinsor deyiladi keyin 3 marotaba yuzimizni shunaqa qilib yuvamiz va suv hamma yoqqa yetib borish kerak o'ng quloqdan tortib chap qulog'igacha va boshning soch o'sgan yeridan tortib to ta jag' va yuzning ikki past tarafigacha keyin uch marotaba qo'llarimizni yuvamiz barmoqlarning uchidan tortib to ta qo'lning choqonoqlarigacha qo'shib yuvamiz mana shunaqa avval o'ng keyin chap qo'lni yuvamiz keyin esa boshning hammasiga bir marotaba mas tortamiz ko'rib turganlaringdek masni boshning oldi tomonidan boshlab orqaga keyin yana boshlagan joyiga qaytarib olib kelamiz agar sochlaringiz qalin ko'p bo'lsa masni oldidan boshni orqasigacha qaytarmasdan mas tortsa yetarlidir so'ng ikki ko'rsatkich barmog'imizni quloqlarimizni ichiga kirgizib va quloq tashqarisini bosh barmoqlarimiz bilan bir marotaba surtamiz keyin uch marta yaxshilab oyoqlarimizni to'piqlari bilan yuvamiz avval o'ng so'ng chap oyoqni yuvamiz